bassalomu alaykum ar sizlar bilan biz keyingi paragrafimizga yetib keldik ya'ni cheiga bionis televizor bormi degan mavzu asosida sizlar bilan darsnik ko'rib chiqamiz ekan mana shu paragrafimizda demak rasmlarga e'tibor beramiz nima xonalarimiz uy xonalari bo'yicha sinf xonalari bo'yicha o'shanga taalluqli bo'lgan qanaqadir mavzuga o'tamiz bu hozircha sir bo'ladi dars davomida ko'rib chiqamiz demak har doimgidek tushuntirib beraman yai bo'yo yuqorida berilgan rasmlarni ko'rib suhbatlashib ko'ring bu yer qayer va bu bosh nimalar bor xuddi shunaqa atrofimizdagi yaqinlarimiz bilanmi yoki tilga qiziqadiganlar bilan suhbatlashib ko'ramiz agarda gruppavoy dars bo'lsa gruppada albatta mm, suhbatlashib ko'ramiz demak valyoo foydalaniladigan iboralar so'zlar ekan bularni ko'pchiligini bilamiz o'shanda ham orasidan bilmaydiganlaringiz chiqib qolishi mumkin tarjima qilib ketamiz qisqacha kaban sumka kol oyna konchek daftar sinfxona mol eshik pang xona bolpa ruchka shige soat oddiy qayer opta yo'q yogi bu yer yonpi qalam icha stol itta bor chioke o'chirgich changmun deraza chek kitob cheksan parta chelpon doska chimde krovat kompyuter kompyuter o anaqa deymiz mana qalam you know. solgich qalam ruchka bilan solib qo'ygichaa bu kiyinish pardaroz andoz qiladigan stol kiyinish stoli va aan bu parfumeriya demak boshlaymiz birinchi oxvi ohvi tavapa iboralar dialoglar va talaffuzlar oxvidan boshlaymiz tamgun navbatdagi aloqasi bo'lgan belgini javobni belgilaymiz ya'ni bularni tagidagi qaysi biriga aloqasi bo'lsa o'shani belgilab beramiz buni tarjimasini aytish shart emas ko'rinib turadigan narsa va keyingisi ham xuddi o'shanday yuqoridagi qaysi biri mana shu so'zlarga mos kelsa mos keladigani bilan stilka qilib chiqamiz daftarga bajaradigan bo'lsa raqam qo'yib bajarib beradi albatta biza davom etamiz ya'ni o'tamiz texaga nima Tekfan, şey. 4. audio varyantımıza bor, tekfan okumayımıza de, audio varyantını işlememiz. Olduğunda bölümlerden 3. bölüme göre 2 3 ters 3'ü tere verememiz ve ki inceliği yoğun bol ağda bunu kendine bacarır. Fakat tekfan, o yüzden tekfan için faydalanmamıza, bitti okumaya 13-9 yoğunluğu aramız, yani kendine bacaramaz. Tekfanı okumaysanız, audio varyantını işleseniz, 1 Mart'ta işleseniz, eğer düşünürseniz, savunmalarına cevap verirsiniz. agarda bir martada tushunmasangiz ikki marta eshiting ikkinchi marta albatta tushunasiz o'shanga harakat qiling va savollar qanday agar ikkinchi marta ham tushunmaydigan bo'lsangiz dialogni o'qishingiz mumkin bo'ladi o'zinizni реальны o'ziz kontrol qilib ko'ring boshs so, nima bor nima bor ekan o'shani belgilaymiz va boshi nima yo'q o'shani yo'q narsani belgilab beramiz savol javoblarn ichida va davom etamiz parmni qanday bajaramiz oldingi safar ham tushuntirilgan bo'lishi kerak audio variantni eshitamiz va audio variantni eshitgan tarzda buni o'qib talaffuz qilib ko'ramiz ya'ni o'qiyotgan vaqta diktofonga yozamiz keyin diktofondagi o'zimizni ovoz bilan audio variantdagi ovoz ikkalasini solishtirib ko'ramiz o'shanda biza bilamiz albatta qanaqa xato qilindi qanaqa to'g'ri bor qaysi joyida xato qilgan bo'lsak titkida bilinadi va o'shani to'g'irlashga harakat qilamiz va buni to'g'ri hammasi to'g'ri o'qilganini zapis qilib olamiz diktafonda va o'sha orqali yodlashga harakat qilamiz ularni hozir tarjimalarini aytib beraman tarjimalarini o'sha daftarga ko'chirib olamizde keyin o'sha asosda yodlab yodlash vaqti agarda ishda işte bo'lsak ko'chada bo'lsak ko'p vaqtimiz yo'lda o'tadi o'sha yo'ldagi vaqticimz ichida biza o'zimizni uh, ovoz orqali bularni yodlashga harakat qilamiz eshitish işte, orqali ham yodlash juda yaxshi natija beradi ya'ni bunda nima mom ya'ni bi qo'sh unlilarni qo'sh unlilar misolida so'zlar berilgan bizga o'shalarni ko'rib chiqamiz ekan demak boshladik yago beysbol yaksoq va'dalashuv uchrashuv koyan vatan yo'ja ayol po kasalxona seont увалник uh, anaqa rakovina bo'ladi bu yuz yuvadigan joy o'sha yori bu ovqat pishirish sinfxona tokio tokio davlat nomi shahar nomi uh, yuri shisa shisha uh, stakan uyu sut yudepon I, telefon moбильный yagi hikoya ke u ana ayol kishilarga ham ishlatiladi u degani yayak buyurtma kechol fasl shigi soat xuddi mana shunday yodlab olishga harakat qilamiz va ba, bizar mana mumbobga yetib keldik bizani birinchi mumbo nima ekan ko'rib chiqamiz qisqacha tongsa xyo yonsa las ayo yo Olsa, yon yonsa, ayo, oyo bu grammatikani tushuntirib beradigan bo'lsam подробный biz oldingi bo'limda sizlar bilan o'tganda otlardan gap shaklini yasaydigan ye yo y yoni o'tgandik bu safar esa biza sizlar sifat va fe'llardan gap shaklini yasaydigan ayo oyo grammatikasini ko'ramiz buni aynan tarjimasi yo'q o'zbek tiliga bu shunchaki oddiy holatdagi fe'l va sifatlardan gap shaklini yasab beradi bizga bu o'rtacha hurmat hisoblanadi ja baland hurmat ham hisoblanmaydi ja hurmatsizlik ham emas bu o'rtacha hol hisoblanadi наpriмер yongohi odi sarayoq s to saryo ya'ni ysh qayerda yashayapsiz deb so'radi bu o'sha soul krutonda yashayapman deb javob berdi xuddi o'shanaqa feldan gap shaklini yasab berdi bizga ayo oyo buni faqat fe'l va sifatga qo'shamiz otga qo'shilmaydi bu va buni o'zini qo'shilish holatlari bor albatta buni ko'rib chiqamiz sizlar bilan misol uchun biza qo'shmoqchi bo'lgan so'zimiz fe'l yoki sifatligini aniqlab olgach unga ayoni qo'shamizmi yoki oyoni buni aniqlash uchun bizlar uh, so'zimizni yani eng oxirgi unlisiga qaraymiz ekan eng oxirgi uh, harfni Uh, undosh bo'lishi mumkin lekin undan oldingi harf unli bo'ladi albatta o'shaning uchun eng oxirgi dedim albatta eng pastda keladi de demadim eng oxirgi unlisiga e'tibor beramiz agar bu unli a yoki o bo'lsa ayo qo'shiladi qolgan barcha holatdagi unlilar bo'lsa bularga oyo qo'shiladi oson yodlab olishingiz mumkin o'shanday faqatgina a va o bilan tugagan so'zlarga ayov qo'shiladi qolgan barcha holatdagi so'zlarga oyov qo'shiladi va eslatib o'taman qo'shmoqchi bo'lgan so'zimiz faqat fe'l yoki sifat bo'ladi ot so'z turkumiga qo'sholmaymiz va istisno holati bor istisno holati bizani ko'pchilik so'zlarimiz hada bilan tugaydi ya'ni hada bilan tugagan so'zlarimizga biz ayo qo'shamizmi oyo qo'shamizmi u qanaqa bo'ladi o'zgarishi deb o'tirilmaydida bu faqat har qanday holatda hayoga o'zgaradi ya'ni biz o'rtacha darajadagi gap shaklini yasash uchun fe'l va sifatlar oxiri ha hada bilan tugasa albatta bu ha yoga o'zgaradi mana shuni eslab qolish kerak misollar berilgan va chakta chagayo mokta mogoyo yo chongha hada chongha yo endi qoida qilib yozib olishingizlar uchun qisqacha tushuntirib beraman va umumiy e, videodan va bu bobdan nimani tushungan bo'lsangiz o'shani qoidangizga yozib olasiz chiroyli qilib demak boshladik koreys tili grammatikasidagi ayo oyo qo'shimchasi faqatgina fe'l va sifat so'z turkumiga qo'shiladi bu grammatikani ot so'z turkumiga qo'sha olmaymiz ayo oyo grammatikasini aynan o'zbek tiliga tarjimasi mavjud emas bu bizlarga fe'l va sifatlardan gap shaklini yasash uchun foydalanamiz foydalanadigan grammatik qo'shimcha hisoblanadi bu o'rtacha darajadagi hurmat ma'noni beradi nohurmat ma'no ham emas jo balanddagi hurmat ma'no ham emas o'rtacha darajadagi hurmat ma'noni beradi qiris tili grammatikasidagi ayo oyo qo'shimchasini bizlar qo'shilayotgan so'zdagi eng oxirgi unliga qarab ayo yoki oyoni qo'shishligini aniqlaymiz ya'ni biz qo'shmoqchi bo'lgan so'zimiz sifat yoki fe'lligini aniqlab olgandan so'ng u so'zimizning eng oxirgi unlisi agarda a yoki o bilan tugagan bo'lsa ayo grammatikasini qo'shamiz agarda bizlar qo'shayotgan so'zimiz fe'l va sifatligini aniqlagach bu so'zimizni eng oxirgi harfi a yoki o bilan tugamasdan qolgan hamma holatdagi harflar bilan tugasa bu o qo'shiladi istisno holati mavjud biza qo'shmoqchi bo'lgan fe'limiz yoki sifatimiza hada bilan tugagan bo'lsa bu bo avtomatik ya'ni tabiiy holda h yoga aylanadi istiqson holati bu xuddi oshunday qoida qilib yozib olsangiz bo'ladi davom etamiz lar berilgan birinchi osb tamo ayo oyo yo hayoro syo berilgan so'zlarga ayomi oyomi ayomi qaysi qo'shilishini bilib yozishimiz kerak bularni tarjimalarini qisqa aytib o'taman anchita o'tirmoq anchita deb o'qib berdim bu o'qilishi emas anchita yozilishi anta deb o'qiladi sada arzon mokda yemoq qida katta doada sport bilan shug'ullanmoq kakktada toza pokiza xo'sh xuddi mana shularni misoldagi kabi, kabi to'ldiramiz va ikkinchi yoz munjangil munjangroya'ni berilganlarni yozishimiz kerak namunadagi kabi bizarga so'z berilgi va oxiri tugatilmagan buni bizlar tugatishimiz kerak misol uchun chinguga manta tugatilmadi chinguga mana yo'q to'liq gap shakli yasaldi xuddi o'shanday ayo oyo o yo qo'shib chiqamiz mashq daftarga va bizaga mana shunday tiplar berib ketiladi buni oldingi etapga qatnashgan bo'lsangizlar agarda bizaga bitta odamcha har xil ma'lumotlar berardi bu safar esa biza bu darsliklarda davom etamiz tip deb o'tamiz bunaqa narsalarni ya'ni to'ngsa yo b simnida b simlikqa ya'ni mana shu grammatikani ta'rifini o'tamiz ko'pchilik boshqa joylarda o'qiganlar yoki internetda qiziqib dars tayyorlaganlar mana shularni ma'nosini ayo oyo bilan ajrata olmaydi ya'ni ikkalasini ma'nosi bir xil man tushuntirib beraman demak ayo oyodan ayo oyodan ㅂ습니다와 바꿔 수수 있어요. 그리고 아요 어요는ㅂ습니까와 바꿔 수수 있어요. 공식적인 상황에는ㅂ습니다,ㅂ습니까를 사용하고 비공식적인 상황이나 개인적인 대화에는 아요 오요, 어요,아요 어요를 사용해요. 양이 비슷할 때만 옷을 a n 이습니다습니까분한 그러니까, 아요 어요는 ma'nosi bir xil va ishlatilish holatlari joylari ma'no jihatdan bir xil ishlatiladigan joylari esa har xil <coughs> misol uchun bizlar rasmiy holatlarda va nima deydi shunaqa rasmiy holatlarda va matn yozishda adabiy jarayonlarni yozishda gap shaklini fe'l va sifatdan gap shaklini yasash uchun imnida imida iid əmnika, foydalanamiz va ko'cha holatda og'zaki nutqda norasmiy holatlarda ayo oyodan foydalanamiz ekan bularni ma'nosi bir xil ishlatilish joyida farqi bor mana shuni ham albatta yodlab olasizlar mumbob ikki umbob ikkida nima də berilgan plas iga ya'ni otga qo'shiladigan iga grammatik qo'shimchasi bu grammatik qo'shimcha o'zbek um, tiliga aynan tarjima qilinmaydi bu bizaga egalik um, shaklini yasab beradi ya'ni qaysiki otlardan egalik shaklini yasab beradi ya'ni misol uchun ya'ni pochta qayerda pochta ana u yer pochta deb javob berdi mana ikkalasida ham egalik shaklini yashov qo'shimcha qo'shilgan va bularni ishlatilish holati pachchim bor yoki yo'qligiga qaraladi biz qo'shayotgan so'zlimiz otligini aniqlab o'lgandan so'ng egani qo'shish holati misol uchun suv qo'shmoqchi bo'lgan so'zimizda patchim bor bo'lsa i qo'shiladi patchim yo'q bo'lsa mana yo'q ga qo'shiladi xuddi o'shanday ularni talaffuz qilib ko'rsak ham bir biriga tushmaydi misol uchunpatchi boriga ga qo'shib ko'ring chipka bo'lmaydi bir biriga tushmaydi a lekin o'zini haqiqiy nima rasmiy holatida foydalansak chibi chipka chibi farqi bor nei nenga xuddi o'shanday pachi bor yo'qligiga qarab ifodalanadi qisqacha qoida qilib aytaman korey tili grammatikasidagi i ga qo'shimchasi ot so'z turkumiga qo'shilib egalik shaklini yasash uchun foydalanamiz bu grammatika aynan o'zbek tiliga tarjima qilinmaydi va shuningdek iga grammatikasini faqatgina otga qo'shib fe'l va sifatga qo'sha olmaymiz iga grammatikasidan foydalangan vaqtda qo'shilayotgan so'z ot ekanligini aniqlab olgach qaysi birini qo'shishni bilish uchun patchimga e'tibor beramiz qo'shmoqchi bo'lgan so'zimizda pachchim bor bo'lsa i grammatikasi qo'shiladi pachchim yo'q bo'lsa ga grammatikasi qo'shiladi xuddi shunday kichkina qoida qilib yozib yozibosaiz bo'ladi yonsub almatin yosib almati to'g'ri javobni belgilaymiz bizaga bitta ot beriladi va ikkita misol ikkita anaqa tanlov beradi qaysi biri to'g'ri kelishini yozamiz yuqoridagi qoidalarni yodlasak bular bajarish oson va ikkinchisi ikkinchisi bizaga beriladi rasmni ko'rib yozishimiz kerak ya'ni rasmdagi narsani bizlar egalik shaklini hosil qilib to'ldirib chiqishimiz kerak bularni hammasini bilamiz buni bilmasligingiz mumkin bu tarjimasi agar bularni aytadigan bo'lsam sizlarga osongina umuman bajarishi shart bo'lmay qoladi o'shaning uchun tarjimasini o'zingiz topasiz mana shuni aytishim mumkin changmi changmi tirgul degan qolganini bilasiz o'tganmiz xuddi mana shunday bajarishga harakat qilasiz